Olganda svet o'chish, hali zulmatda o'tirib televizor ko'ra olmaslik bu 5 yilga oldingi tarix edi. Hozir buni qayta tarix, xudoga shukr, hammasi bartaraf qilindi. Mana Tanzila opa. Svet zo'r yonibdi mana. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta mana. Akkumulyatorda ulangan yonibdi mana. Mana sanoat ko'chasida svet yo'q. Hali endi sovuq tushyapti-yu. Nima uchun svet yo'q? Men to'layotgan bo'lsa bu svetga. Albatta. Bu kunlar mana shu 3 kunga bo'lib qo'yganda, 3 kun. Hozir qarang-da, Senat raisi hozir menga Telegramda keldi, eshiting. Aka, eshitib turing, gapimni oxirigacha eshiting. Senat raisi chiqib, qachon svet bo'lar ekan deb, televizorni ko'rolmay o'tirilgan vaqtlar o'tib ketdi, 5 yil oldingi tarix edi, deyapti. Siz hozir mana ishda turib aytyapsiz. Cheklov bor deyapsiz. Kim qo'yib beryapti? ODS deyapsiz. ODS. Men aka oddiy fuqaroman. ODS nima o'zi? ODS degani Namangan viloyati o'chirga o'xshash bo'limi, TBI bo'limi deydi. Yo, o'sha ODS bo'lsa uning bir nomi bo'ladi-ku. Nima degani? Dispetcherlik bo'limi, markazlashgan dispetcherlik bo'limi viloyati. Xo'p. O'shani boshlig'i aytyaptimi hozir mana shuni qilib cheklov qilib o'chirasan? Kim o'sha? Abdulaziz dedim-ku, Qayyum Abdulaziz. Qayyum Abdulaziz. Quvvat yetishmayapti uka, so'raganlarga aytib o'chirdim. Matelab so'radi, aka. Siz kim mana? Demak, hozir Senat raisi chiqib, bizni aldatdi-da, butun xalqni aldatdi-da, shunaqa ma'no kelib chiqarmi yo'q sizlar aldayapsizmi? Bitta narsani tushuntirib bering. Gapingizni aralashtirmang-da, menga. Nimaga aralashtirmang? Aytdingiz deymizmi? Men nimaga o'chirganimni aytdimmi? Endi qolgani bilan mana ishim yo'q. Men siz xodimmisiz, axir beydi. Xodimman, nimaga o'chirganimni aytdim sizga, kimdan nima sababdan o'chirganimni? Endi Senatni qo'shib gapiraman-da. Axir o'sha oxir chiqib gapiryapti-ku. Mana butun ijtimoiy tarmoq televiziya orqali gapiryapti. Buni tushunmaydi-ku elektr sohasini aka. Bu quvvat yetishmaydi chusiriz. Bular tushunmay o'zidan o'zi gapiraveradi. Shunaqa. Respublikada quvvat yetishmaydi aka. Nimaga u atom Jizzaxga atom elektr stansiyasi quramiz? Mana o'sha Telegramda prezidentimiz gapini o'g'irlibdi-da, shuni telefonim qilib topib olaman. Prezidentimiz o'zi yo'q aytgan. Yetishmas, quvvat yetishmasligini o'zi kilovat soat ko'rsatib aytgan. Mana shu viloyatda mancha quvvat yetishmaydi. Mana bu viloyatda mancha quvvat yetishmaydi. Hali bir chakka yomg'ir yo'q, qor yog'masdan o'chiryapsizlar-da. Eshitmaysizmi? Qor yog'yapti. Iste'mol balandda.